Ibrohim alayhissalomni ikkita oilasi bo'ldi: Hojar va Sara onamiz. Hojar onamizdan Ismoil alayhissalom dunyoga keldi. Ismoil alayhissalomdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib yuborildi. Ismoil alayhissalom payg'ambar va bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar. Uni orasidagi Ismoil alayhissalomni to Rasululloh sollallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan farzandlarning ichida payg'ambar chiqmadi. Ammo Sora onamizdan Ishoq alayhissalom payg'ambar bo'lib yuborildi. Yaqub, Yusuf, Ayyub, Yunus, Muso alayhissalom, Harun, Alyasa, Ilyas, Davud, Sulaymon, Zakariya, Yahyo, Isa alayhissalom. Lekin Imom Shofiy aytganlaridek, butun payg'ambarlarga berilgan mo'jizalar deyarli Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga berildi. Masalan, Muso alayhissalomga dengiz yorildi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oy yorildi. Muso alayhissalom hassalari bilan toshni urib suv chiqardilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam barmoqlarini orasidan suv.